Hurmatli obunachilar, bugun sizlar bilan eshiklarni narx navolari, ishlanishlari, полный обзор lar bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Oxirigacha kuzatib, savollarga javob olaverasizlar, xudo xohlasa. Ketdik, bismillah. Birinchi eshigimizdan boshlasak, mana ko'rsangiz, mana ishlanishlarini корона цвет da ishlangan 08lik, hammasi под заказ ishlangan eshiklar, 08lik materialdan. Kir variantda матовый tovarda ishlangan корона цвет, korobkalar ham 5 o'nlab bo'ladi. Цвет lari o'zidan olingan. Vanimizda parcha eshigimiz. Ishlanishlariga ahamiyat berasizlar. Qullablar ham o'zidan qo'shadigan под цвет bo'ladi. Materialimiz 08lik. E'tibor berasizlar, kasakilari 5 o'nlik bo'ladi. Цвет lari o'zidan olingan, bino atilman bo'ladi. Bu yonda figuramizni aynali varianti. Ko'rsangiz mumkin. Ne deydi bu eshikning turishini qaranglar. Aynalari qashli variantda yana bo'rtma bo'lib ishlangan. Ishlanishini bir ahamiyat berasizlar. Hamma narsasi o'zidan qo'shadigan скромный variantda turibdi. Bu yonda крашенный eshigimiz. Bunga e'tibor berasizlar. Крашенный laminatda ishlanmagan bu. Mana MDF крашенный deb aytiladi. Streshlab qo'yibmiz. Ko'rishingiz mumkin. Stresh временный turadi. Hamma vaqtida установка qilgandan keyin установка qilinadi, uyni remonti bitadi, keyin yechib olinadi strechi. Shungacha strechda turadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Kalyonni aynalislari bilan qilib beryapmiz buni. Bu yonda ham shu narsamiz yana. Ko'rishingiz mumkin. Bularning bahosini bir qator aytib o'tsak, aynasi variantlarni 1 million 500 ming so'm ishlab beramiz. Aynasiz bo'ladi bo'lsa, обналичка koronasi, zamok, hamma narsasi bilan под ключ ishlanadi. Aynali variant bo'ladigan bo'lsa, shunday aynali variant bo'ladigan bo'lsa, qashli aynasına pul qo'shiladi ko'rib bo'lgani. Qash aynalari 600 ming so'm, 550 ming so'm atrofida chiqadi. Eshigimizni o'zi 1 million 500 bo'lsa, ana ustidan 600 ming so'm shunday pul qo'shiladi. 2 million 100 ming so'm установка bo'ladi. Orqasida доборка bo'ladi bo'lsa, доборка lar deni yana pul qo'shiladi. O'rtacha bir 600 ming so'm atrofida qo'shiladi orqasidan добор ishlanadigan bo'lsa. Yana tushundingiz aynalar aynasini. Bu крашенный eshigimizga keladigan bo'lsak, buni kvadrati 1 million 100, 1 million 200 atrofida ishlanadi vajina qarab. Shu eshigimiz yana 1 million 100 ming so'm ishlab qo'yibmiz. Обналичка koronasi, zamoki, установка hamma narsasi bilan endi установка qilamiz buni xudo xolasa. Ko'rishingiz mumkin. Bu eshigimiz премиумный bir 2 million 800 atroflarına chiqadi bu. Hamma narsasi bilan под ключ. Endi bu yon eshigimizga kelsak. Bu hozirgi ko'rgan parcha eshigimizni ikkili yarim eshigi deb aytiladi. Bu yarim eshik. Bu ham shu gap. Корона цвет da ishlangan. Ko'rishingiz mumkin. Buni bahosi 2 million 100 ming so'm bo'ladi. Yuzini обналичка koronasi, zamoki bilan установка qilib beramiz. Shu цена ning ichida hamma narsasi. Aynalisi bo'lsa yana доплата ketaveradi. Bu yon tarafga qarasak, bo'rtma variantda ishlangan eshigimiz. Yana ko'rishingiz mumkin. Yana bo'rtma variantda shu narsa aytiladi. Shu shtafga bo'rtib, yana bir e'tibor beringlar, hurmatli obunachilar ishlanishini. Konkretно etib ishlangan. Bu eshiklarimiz ham kvadrat shu 1 million 950 ming so'm ishlasak bo'ladi. Bu eshigimiz shu turishi bilan hamma joyi bilan под ключ olib borib установка qilsak 2 million atrofida chiqadi bu. Standart 210, 90, 220 gacha shu razmerda aytib bersak bo'ladi. 2 million atrofida chiqadi. Bu eshigimiz ham shu narsa. Ko'rishingiz mumkin. Bu yonimiz ham shu narsa. Ko'rishingiz mumkin. Yana buni обналичка koronasi bilan shunday turib под ключ установка qilib beramiz. Bu eshigimizni bahosini aytdik. 1 million 500 ming so'm bo'ladi. Hamma narsasi bilan olib borib установка etganimiz. Ko'rishingiz mumkin. Скромный, oddiyroq bo'lsin degan klientlar uchun shunday ishlanadi bu ham. Oddiy bo'lib, hech narsasiz, naqshlari bo'lmaydi. Ishlarimizda, xudo xohlasa, garantiya beramiz. Ular ham shuni. Qullavlarni kelsak, 4 dan qo'yib ber deydi odamlar bo'ladi, 4 dan qo'yib ber deydi ular 4 dan. Eshikni razmerine qarab qo'yiladi. Yana bu eshiklar 4 dan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. 4 qullabda. Eshikni razmerine qarab qo'yilaveradi bu qullablar. Qo'yib ber deydi ular bo'lsa, qo'yib ham beraveramiz. 4 danmi deymi, 5 dan deymi. Eshikni asilish, asilmasligini bilamiz-ku, eshikni razmerine qarab chiqadi. Bu kattaroq, yana 1 metre 2 12 bo'lib ishlangan shu eshigimiz. Imonnisi 50, 1 metr bo'lgani uchun 4 qullabdan qo'yib qo'yibmiz. Mana eshiklarning to'liq narx navolari, yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Murojaat etaverasizlar. Shunday sifatli eshiklar, xudo xohlasa, yasab beramiz ko'ngildagidan qilib. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.